Yine ortalar, yine bir dostumuz Ehsan sifatında kum alıp geldi çege. Bu Rasulbek'in özünü yatabilgen xanası. Bu aynaları yapılmaydı. Bu işini atlaşaş gerek, kimde kime gel. Temir eşik vereme. Ben eşitçime, yoki bolsa şunday ko'nimda ehson qildim deydi o insanlar bolsa, behijolat bizlere aloqa chiqinglar. Pollari bitti, xudo xolasa yine. Pollari bitti. Patolog ham bityapti yine. Bugün bitib qolar eng patologi. Xudo xolasa ya nasib. Mo'g'ul assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men Ruslan Mo'g'ul opa. Salam, ellekine sorum anladım, sorum. Vay canım. Xudo xolasa ben bite geldi endi o'g'il opa. Bu xona xudo xolasa. Izinni Rasuldan uylantirib beralimi uni? Ha? Rasul ishadamiz, ikkalamiz. Ikkalamiz. Hava. Topim yetmadi. Tapamiz, birgalikda tapamiz xudo xolasa. Shu joy bitsin, orqaga keyin izine tushamiz uni. Rasuldan uylantirib qo'yamiz. Sayın baklarıma sağ bala çabasını önünde. Amin, Allohu akbar. Amin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari, bormisizlar, omonmisizlar do'stlar? Barchangizga katta rahmat deb qolamiz. Mana ro'za Ramazon oylarida mana shu videolarni joylashtirib keltirdik. Ya'ni g'arib kulbadagi oila deb O'g'iljon opamizni va Yulduzxonni videolarini chiqarib keltirdik. Bularga ijtimoiy yordam kerak edi. Do'stlar, navbatdagi sonni kutib oling. Mana kecha bir inson mana shu xonadon uchun, O'g'iljon opamizning xonadoni uchun kum ekib ketdi, ya'ni chaga deymiz. Biza Xorazm tilida chaga deymiz buni. Adabichasi kum deymiz endi mana. Xudo xolasa imkon darajasida mana shu tashqarilarni hamma joyini shkaturka qilamiz. Shu vaqtdagi yo'l tomondagi eshigi eskirib qolgan. Bugungi ish jarayonlarini ko'rsatib o'tmoqchiman o'rtoqlar. Bu Rasulbekning o'zini yatib birgan xonasi. Bu oynalari yopilmaydi. Mana shunday ahvolda. Xudo xolasa agar kimda kim aqfa oyna beraman deydi onlar bo'lsa, yoki bundan yaxshi oynasi bo'lsa berishi mumkin. Shu yerga joylashtirib beramiz, qo'yib beramiz. Yana aqfa oynalar qo'yildi o'rtoqlar. Yana ichkarida ishki turibdi. Yana bunda ichandan chiqqan eski taxtalar. Bu yerga Xudo xolasa imkon darajasida tapchini yasab beramiz, chiroyli qilib. Bu yoqlar ham shkatur bo'ladi o'rtoqlar. Mana. Ana shu yerlar Xudo xolasa shkatur qilinadi. Keyin tashqari tomon ham bu yerda mana yarmi qap eshigi bor o'rtoqlar. Bu eshikni olib tashlash kerak. Kimda kim agar temir eshik beraman, men eshitchiman yoki bo'lsa shunday ko'nimda ehson qildim deydi o insonlar bo'lsa, behijolat bizlarga aloqa chiqinglar. +99 899 477 67 46, ya'ni meni telefon nomerim. Manzili kerak bo'lsa o'rtoqlar, Xorazm viloyati Shovot tumani, O'zbekiston qishlog'i, Arbek mahallasi o'rtoqlar. Arbek mahallasi, Muskunjon bobo ko'chasi deymiz endi. 12-xonadon ber, 12-xonadon. Agar şöyle kimda kim eshik beraman deydi bo'lsa, damir eshik, ko'cha tomoniga bir damir eshik kerak o'rtoqlar. Taxta eshikni yana ko'rib tursalar, shunday ahvoli yomg'irda yomon bo'lib qoladi. Xo'sh, ustalarga bir xarmos aytamiz. Yana uy. Assalomu alaykum. Master assalomu alaykum. Otabek assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omonmisiz? Rahmat. Salomat. Shukr. Ha, bor olun. Yana o'rtoqlar, avjinda ish. Devorlarni nalarni qirib tushirib, takizlab, qiyshiq yerlarni hali to'g'rilaydilar yana. Pollari bitdi, xudo xolasa yana. Pollari bitdi. Patolog ham bityapti yana. Bugun bitib qolar eng patologi. Xudo xolasa ya nasib. Привет, obunachilar. Ha, sog' olun. Jo'g'lamsizlar? Ha. Rasul yaxshimisan? Yaxshimisan? Jo'g'lamsizlar. İşlerin yaxshimi? Yomon. Necha kayfiyatlar? Yomon emas. Bo'jaqmaqi? Og'a. Yaxshi. Yana o'rtoqlar bir chiroyli xonadon bo'layotir beraman yana. Ha. Yani bir yerden eshik açıladi o'rtoqlar. Bu yerdan eshik açıladi. Bu yerdan eshik yopiladi. Yana. Bu yerdan eshik yopiladi. Chunki bu arka tomonda bu yerdan sovuq keladi. Bu yerdan eshikni ochib qo'yib bo'lmaydi. Xudo xolasa ertaga Yulduzxonning xonadoni bo'lsa, bir xonasi bo'lsa, shu yerdan turmushga chiqaramiz. Kaldırgaçta gelip inini kıdırıp başladık Otabek ya. Endi bilinmem bu. Xudo kechirgin endi. Kaldırgaçni deyarli.
Sen kaldırmaz kepte. Gün gördük bize kaldı. Aynen. Kaldırgaçta geldi ortaklar. Bak kuşu geldi dedi. Xanadana Ahmet baxt kuşu geldi de duralım. Şu kaldırgaç boladı şu yine. Oğlapa assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men Ruslan Mo'g'lapa. Canlımısınız? Yaxshi o'tiribmisiz? Bir ustalarni xabarini olayın deb keldim, hozir syomka etib turgandim bu yerda. Nechik odamlar kelib turibman, sizni so'rab turibdilar. O'g'lapam yaxshimi deydi odamlar. Salom aytib qoladilar obunachilar. Siz ham salom aytib qo'ying obunachilarga. Yaxshi, yaxshi. Salam kichkina so'ragandan butun salam. Aytgani. Yaxshi. Yaxshi. Rahmat, rahmat. Shularni bir duo qilib qo'ying o'g'lapa. Shu obunachilarni bir duo qilib qo'ying. Doim Xudoyim sog' bola chaqasini yenganda. Amin, Allohu akbar. Amin. Mana Meni so'rasalar Xudoyim. ilohim, ilohim, rahmat, rahmat. Rahmat o'g'lapa, rahmat, sog' bo'ling. Yana Xudo xolasa bu ham bita keldi endi o'g'lapa. Bu xona Xudo xolasa. Ama bir chiroyli bo'layapti yana. Ilohim shu xonalar bitsa bir izi to'ya uylansin o'g'lapa. Ilohim gelin olib o'tirgaysiz, qiz chiqarib o'tirgaysiz. Ortiqcho'liklarni to'ylarni berib o'tirgaysiz. Shulardan bergansiz. Rahmat, rahmat. İzinle Resul'dan uylantirib beralım uning. Hey? Bu Xudoy yozgan biri bor dedi aka. Chiroyli aytib qo'yamiz hali. Shu joy bitsin, arkayini keyin izine tushamiz buni. Resul'dan uylantirib qo'yamiz. Obunachilar, sog' bo'linglar. İzinden to'y bo'ladi, Rasulbekning to'yi bo'ladi, Xudo xolasa. Yaxshi. Endi Xudo xolasa navbatdagi xona ish yo'l bo'ladi. İmkon darajasida yordam beringlar o'rtoqlar. Bize bejiz so'rab turganimiz yo'qmiz, chunki bu yerda usta haqqı var, başka var, hizmet haqqıları var. Shularga yeting kilometr qarshimiz mumkin. Shuning uchun bize imkon darajasida oyna, eshiklarına ko'mak qilsangizlar. Buni poli olib qaytadan qaqiladi. Buni poli yaraqli. Fakat eshiklarimiz bu eshik ham yaraqli. Mana kecha bitta yigitimiz, bir obunachimiz eshik ekka ketdilar. Buni ham Xudo xolasa mana shu yerga joylashtiramiz. Yarma qapili eshik bor. İçeride durtduğu neresi? Mana. Ramkasi bunda durttu. Xudo xolasa. Yarma qapı eshikni bir yana bu. Shu yerga joylashtirib beramiz, Xudo xolasa. Chiroylatamiz. Berla bo'linib, mana bu yer solinadi, bu yiqiladi. Qaytadan ko'taramiz, chunki bu og'on bu o'rtoqlar. Mana. Og'it turibdi bu. Zo'rg'a turibdi. Yaxshi. Endi kim qilgan bo'lsam, to'g'ri chiqara olmaganlar shu vaqtda aplamay qilganlar baribir. İmkoni bo'lmaganlar keyin o'zlari qilganmi endi bilmayman. Xudo xolasa chiroyli qilamiz obunachi. Yetishda davom eting o'rtoqlar. Pastda karta raqamlar bor. İmkon darajasida yordam bersangizlar 5000 so'm, 10000 so'm. Sizda aytganingiz bo'lsa shu o'g'iljon opamning xonadonini, Rasulbekning xonadonini, Yulduzxonning xonadonini bir ko'mak bo'lsin o'rtoqlar. Bir chiroyli xonadon qilib bereli şunu birgelikte. Allah razı olsun hammangizdan, ihsanlarınız kabul olsun, sadaqangiz kabul olsun. Neyki murat maqsadingiz bo'lsa Alloh taolo sizlarga ming baravar qilib qaytarsin ilohim yaxshiliklaringizni. Rahmat hammangizga. Kuzatishda davom etinglar. Videolarimizni like bosib qolinglar, kanallarimize abone bo'linglar. Rahmat.